Ikkala akalar, nima gap, ishlamay charchamay. Xullas, bugun biz gapni cho'zib o'tirmayman, Survival Raft, ya'ni Craft degan o'yinni bilmayman, xullas bir bola bir bola degan o'yinni o'ynab maza qilib tomosha harakat qilamiz. Xo'p, bo'lmasam biz o'yinni boshlab yubordik. Xo'p, bu nima, bu samolyotmi, bu cho'ta g'alati ko'rinyapti-ku, bu nima? O, nimadir ko'rinyapti. Cho'ta biz samolyotdamizmi akalar? To'rt. Cho'ta bu men boshqa o'yin tortib qo'ydimmikin, a? Bitta ikkita youtuberlar ko'rgan. Yo? Nima? Samolyot qimilyapti akalar. Bu kinodagilardek ketyapti. Va! Voy! Voy, samolyot portlayapti akalar. To'rt. Voy, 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 samolyot. Nima bo'lyapti bizga? Voy, akalar bu. Voy, kinodagi. Voy, cho'rtta nimadir ketdi yo. Ha, nima deyapti? Va, yaxshi, yaxshi qo'nibmiz, xudoga shukr. Akalar, bu samolyot yarmi qani bu? Va, lekin bora o'yinda ham. O'yinda ham bor, lekin. O'yin joyiga bor-ku. Juda men boshqa o'yin tortib qo'ydimikin, a? Odam tushunmay. A, bo'l, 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 tushunarli, tushunarli. A! Voy, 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 esimga kelmagan. Qaranglar, qaranglar. Esimga kelmagan, qaranglar. Buni. Ha, demak biz shu o'yindamiz, prosta anaqa, nima desam bo'ladi, ha? To'g'ri, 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 tushunarli, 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 bratchikam tushunarli. Xo'p. Ha, bu yoqda bo'lsa sakrar ekan, xo'p. Nima bu? O'yinga cho'ta, oh, o'yinning grafikasi normalli. Xo'p, buni mana bunday bosib turib, ha. Ha, bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Ha, o'zi tortib olib turib, ha, bo'ldi, tushundim. Odamni lo'q qilib tashlaysizlar, Xo'p. Demak, biz o'yinni boshlab yuboramiz. Demak, xo'p. Bu yoqda bizga eng yaqin anaqa narsalardan, demak, o'yinni boshlanishi shunaqa ekan-da. Men loyman-da, akalar. Tushunmagan qaranglar. Xo'p. Nima deyapti bizga hamma, buni to'g'ri tushunmay qoldim o'zim nima qilganimni. Nega tushunmayapman? Xo'p. Buni ham ochsak, xo'p, buni ham bitib tortib olsak, xo'p. Okey, nima deyapti? Craft. Xo'p, craft qildik. Buni boslayapti. Bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Xo'p. Xo'p, xo'p, bu yoqqa ketasan. Okey, yaxshi. Cho'ta o'yin yaxshi ketyapti-yu, normal lekin cho'ta. Bu yoqqa tushmaydi ekan. Ye. Ye. Eshmat boymi? O'yinni qaranglar buni. Let's go. Dahshatki bu. Wow. Dahshat ekan, lekin o'yin bir tarafdan yaxshi ekan. O'yin bir tarafdan zo'r ekan akalar, lekin gap yo'q o'yinga tak. Xo'p. Buni bu yoqqa olsak, xo'p, buni ham bunday otib yuborsak, xo'p, taxta ham kerak bo'lib qoladi. Bu o'yinni bir ikkita youtuberlarda ko'rgandim, normal o'yinga o'xshab ko'ringan edi. Xo'p. Okey, otsak, ana, ushlaydi-da, конечно ushlaydi. Xo'p, buni ham bir ikkita youtuberlarda ko'rgandim, nima debdi? Xo'p. Normal o'yinga o'xshab ko'ringan edi. Men shu o'yinni o'ynashga qaror qilib tashladim. Xo'p, buni ham olib kelsak, xo'p, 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 xo'p. Buni ham mana bunday otsak, xo'p. Yaxshi ketyapti hozirchalik, yaxshi, normalli, normalli ketyapti. Xo'p. Hop, hop, halakat. Hoppa, buni olsak. Okey, yaxshi. Okey. Bu yerda nima olsak bo'ladi? O'zi biz juda ham ko'p narsalar to'plab borishga qaror qilib tashladik. Xo'p. Yaxshi. Juda yaxshi o'yinga o'xshab ko'rinyapti akalar. Agar yaxshi bo'lsa, keyingi qismlari ham chiqib qoladi. Yana ham bilmayman, lekin va'da bermayman. Xo'p. Davom etamiz. Xo'p. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, videoga like bosishni ham unutmanglar akalar. Xo'p. Davom etyapmiz biz. Xo'p, bu o'zi juda normal o'yinga o'xshab ko'rinyapti. Bilaman, ikkita yozgani bitta chiqib keldi. O'zinglarda nima gaplar, charchamasdan yuribsizlarmi? Balobattir, halobattirlar qilib. Xo'p. Biz o'yin juda zerikarli bo'lib qoladimi deyman-da. Xo'p akalar, biz ko'p narsalar to'plab olganimizdan so'ng, xo'p. Bizda ko'p narsalar bor ekan. Xo'p, biz bu narsani olsang, bo'ldi, tushunarli. Xo'p, bu yerda bu narsani qurish kerak deyaptimi? Ha, bo'ldi, tushunarli. Xo'p, bu yerda joyni kattalashtirsa bo'lar ekan. Xo'p, biz bunaqasiga joyni kattalashtirib chiqsak, xo'p. Nima qilsak bo'ladi yana? Xo'p. Bu yerdan pog'onani olib turib qurishimiz kerak ekan. Bizga, demak, arqon kerak ekan. Demak, tushunarli. Bu yoqda bu, voy, bu yoqda butun boshli bozor bor ekan, akalar. Xo'p. Judayam ko'p narsalar bor ekan, bilmayman, lekin o'zi ham bir вообще ko'p bozor bormi, bilmayman, to'g'risi. Xo'p, yoqda buni, xo'p, mixlar bor ekan. Ko'p narsa bor ekan lekin, так. Xo'p, bu yoqda craft qilsak bo'ladi. Craft al qilib. Bitta bunaqa yasab olish, bitta bunaqa yasab olib turib, endi biz nima yasasak bo'ladi? Xo'p, bu yerda bir 2x bitta bunaqa, keyin bitta bunaqa yasab olsak, bizda normal bo'lib ketyapti, xo'p. Xo'p, akalar, endi biz bu yoqda bunaqa material yasashimiz kerak ekan. Nechta? Xo'p, bu yoqda bitta, xo'p, ikkita, xo'p. Kattalashtirishimiz kerak. Hozir bizda nechta blok bo'ldi? 4 ta bloklik joy bo'ldi. Xo'p, kattalashtirib tashlayveramiz. Taxtalarimiz yetganicha kattalashtiramiz. Xo'p. Endi bu yog'iga yetmaydi shekilli. Ha, bu yog'iga yetmaydi ekan. Bo'ldi. Tushunarli. Xo'p. Xo'p, akalar, endi biz yana boshqa narsa qilsak bo'ladimikan, a? Xo'p, buni olib turib, boshqa narsa qilsak bo'lmaydi ekan, voy. Xo'p, buni ochib turib, bu sumkamiz ekan. Bu yoqda qursak bo'lar ekan narsalar. Bizga nima yetmayapti? Xo'p. Nima bu endi? Qarmoqmi bu? Yo'q, tushunmayapman. To'g'risi tushunmayapman-da. Bu nimaga kerak? Nima qilar ekan bunda? Mayli. Xo'p, akalar, biz ishimizni davom ettirishni davom ettiraveramiz. Xo'p, bizda joy anchagina kattalashdi. Xo'p. Bu yoqdagi endi narsalarni ham olsak bo'ladi. Ya, befarosatmi bu? Ketib qolyapti, qara. Xo'p, bu yoqdagi narsalarni ham hammasini olaversak bo'ladi. Davom etamiz. Yaxshi. Xo'p, buni ham olib turib, buni olib turib, yaxshi. Buni ham olib turib, yaxshi. Taxtalar ham kerak bo'lib qolar. Albatta kerak bo'ladi, конечно, kerak bo'ladi. Menimcha, bu narsalar cheksiz bo'lsa kerak, chunki samolyotdan tushdik-ku. Shundaymi? Xo'p. Samolyotdan tushdik, конечно, cheksiz bo'ladi-da, xo'p. Voy, bu yoqda oq kelgan. Qaranglar, obunachilar, bu buncha narsani, shuncha odam narsasi faqatgina men tirik qolganmikan yoki boshqa narsalar ham tirik qolganmikan, odamlar ham, a? Bilmaydi, menimcha, o'yinni davom ettirsak, o'yinni davomida ko'raveramiz. Xo'p. Buni ham olib turib. Xo'p, Xo'p. Или kommentariyada yozib qoldiringlar, keyin biz qanaqa o'yinlarni o'ynaylik, yozib qoldiringlar, menga ham qiziq albatta qanaqa o'yinlar o'ynash. Yozib qoldiringlar, akalar. Xo'p, aktivimiz ozgina tiklanguncha biz davom etaveramiz. Video chiqarishda to'xtash yo'q. Aktiv yerda bo'lsa ham, boshqa yerda bo'lsa ham, pastda bo'lsa ham, tepamda bo'lsa ham, menga farqi yo'q, akalar. Xo'p. Xo'p, davom etamiz. Xo'p, akalar, nima qoldi? Ya, chiqib ketibman shekilli. Bo'ldi, tushunarli. Chiqib ketibman-da, voy, loymanda, men, akalar. Loymanda, akalar, men loyman. Hech kim bilmaydi loyligimni, lekin o'zim loymanda. Xo'p. Davom etamiz. Yap, baddaringgalanat, mana shu oldingda turgan narsa. Obbo! Olik. Ya, mana bu lattani nimaga ololmaysan, a? Xo'p. Xo'p, akalar, bizni birinchi maqsadimiz hozirda yerimizni kattartirish bo'ladi. Xo'p. Birinchi maqsadimizda bizni yerimizni, ya'ni o'zimizni o'rab turgan mana shu joyimizni kattartirish bo'ladi. Xo'p, hamma narsalarni tortamiz. Uyalmasdan, yetmasdan nimaga uyalamiz, a? Kattagina dengizda bo'lgandan keyin teng bo'lib biz mana bu ishton ko'ylagi ham yo'q-da bu befarasatni. Xo'p. Xo'p. Bunga otsak, xo'p, mana shu yerdan ham o'ynasak bemalol bo'lar ekan. Xo'p. Qani, братишка. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Yaxshi. Endi bu yoqda o'ynasa jonim qulay bo'lmas ekanmi? Mayli. Xo'p, oqib ketyapti. Bu ham ol buni ham. Xo'p. Janaqa qulay bo'lmas ekanu, lekin bo'ladi. Так, нормальный olib qolamiz. Yaxshi. Bizni birinchi maqsadimiz yerni, hozirda turgan yerimizni kattartirish. Keyinchalik bu o'yinda adashmasam uy bir balo battarlar qursa ham bo'ladi. Xullas, shu narsalarni qilamiz keyinchalik. Hozirchalik bizga unaqa narsalar shart emas. Hozir biz birinchi o'rinda yerni kattartirishimiz kerak. Xo'p. Xo'p, akalar, davom etyapmiz. Bizda, menimcha, kech ham tushyapti, adashmasam. Xo'p. Xo'p. Kech ham tushyapti. Adashmasam, bu kechdan dalolat bersa kerak, endi bilmayman lekin. Xo'p. Hozir anchagina narsa yig'ib qo'ydik. Xo'p, buni ham olsak. Xo'p, anchagina narsa yig'ib qo'ydik, adashmasam. Xo'p, davom etamiz, davom etamiz, davom etamiz. Xo'p. To'xta. Xo'p, buni ham olsak bo'ladi ekan. Xo'p, buni ham olamiz. Kech tushyapti va kechqurunlari bilmayman, zombi pomilar kelmaydi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bizda narsamiz tugabdi shekilli. Xo'p, biz bu yerda material yaratishimiz bo'lar ekan. Xo'p. Bizga nima kerak deyapti? Arqon kerak deyaptimi? Xo'p, bu yerda arqonimiz bormidi bizniki? Xo'p, hammasini yaratib yuboramiz. Xo'p, bu yoqda qolmadi shekilli. Xo'p, demak, bizda qolmadi ekan. Xo'p, bu nima ekan? Bu nima ekan? To'g'ri tushunmayapman nimaligiga buni, bularni nima kerak bular? Bolta, bu bolta nima kerak ekan? Bolta, bu bolta. Bu yoqda urib qo'ysak bo'larmikan? Ola buni, ola. Voy, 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 anavi qaramaydi meni qarmog'im. Voy, shunday oldim, narsalar o'tib ketyapti. Ol buni, ol, ol, ol buni. Voy, oldimda narsalar o'tib ketyapti-yu. Va mana ikkitasi. Xo'p. Olamiz. Hozir biz birinchi navbatda yerimizni kattartirib olishimiz kerak. Xo'p. Xo'p, bu yoqda 3 ta, xo'p, bu yoqda 3 ta, 3 ta, 3 ta, 3 ta. Bu yoqda hammasida 3 ta, 3 ta. Xo'p, biz bu yoqdan demak kattartirishni boshlaymiz. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Xo'p. Ha, bo'ldi shekilli. Bo'ldi menimcha. Xo'p. Bizda qarmoq bormi deydi. Qarmoq bormi deya. Xo'p, bularni olamiz. Xo'p. Yaxshi, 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 yaxshi. Bizda hozir birinchi o'rinda nima yaratishimiz kerak? Xo'p, biz birinchi o'rinda bitta manavidan yaratamiz. Keyin bitta manavidan yaratib yuborsak, xo'p, okey. Normali bo'lib ketyapti o'sha hammasi. Xo'p, kechqurun tushyapti, o'zi kech ham tushyapti. Bizda qani anavi meni. Oppa. Lekin qani anavi meni. Almashtirib tursak, ha, buni bu yoqqa almashtirib tursak. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Davom etamiz, akalar, xo'p. Jiddiy tarzda davom etamiz. Xo'p, yaxshi. Men ancha narsalar qurishni ta'kidlayapman-da. Hop, hop, buni olsak bo'lmaydimikan? Ha, mana, mana, mana. Ol buni, ya. Suv tagiga cho'kib ketyapti bu. Nimaga bu suv yer ko'rinyapti pastda? Cho'ta tushunmadim. Pastda yer ko'rinyapti, akalar. Xo'p. Xo'p, biz birinchi navbatda davom etamiz, davom etamiz. Hop, hop, balakat. Xo'p, yaxshi, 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 davom etamiz, davom etamiz. Xo'p, biz nima qursak bo'ladi ekan? Xo'p, bizda arqon yo'q. Arqon qurolmaymiz ekan, bizga arqon kerak ekan. Eng muhim narsamiz bizda hozir arqon. Xo'p, bu narsalar nima kerak ekan? Xo'p, bu narsalar nimaga kerak ekan? Xo'p. Baliq tutsak bo'ladimi? Xo'p. Xo'p, tashlaymiz qani. Xo'p, baliqga qarmoq tashladik menimcha. Xo'p. Yo'qolib tura. Palakat. Palakat, palakat. Tort, tort, tort. Tort, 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 tort. Tort. Tort, nomard. Tort, tort. Ha, nomard. Oba. Nima qilsak bo'lar ekan, a? Juda nom baliq tortish ham sal qiyin bo'lib ketyapti-da. To'g'risini aytish kerak. Sal qiyin bo'lyapti-da. Ana tort, tort, tort. Yaxshi, yaxshi. Voy, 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 latta. Voy, voy. Bo'ldi, bo'ldi. Hop, hop, hop. Hop, mana bunday qilib turib, ha, ana. Hop, buni bunaqa bo'lib turishimiz kerak ekanda, bo'ldi. Tushunarli, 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 tushunarli. Hop, hop, kattarib ketmaslik kerak ekan. Hop. Hop. Ana, bo'ldi, tushunarli. Buni bunday qilib turib tortish kerak ekan. Voy latta. O'zim lattamandagilar, o'zim loymanda. Xo'p. Bariq kelgan payti tortish kerak ekan. Voy lay. Men bariqni u yoqdan bu yoqqa sudrayapman, u yoqdan bu yoqqa sudrayapman, tortishni bilmayapman akalar. Do'stlar, qani, hop, hop, hop. Sakraydigan, tortadigan qani? Hop. Hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, baliqni qochirmay turamiz. Hop, hop. Baliqni qochirmay turamiz. Hop. Ana, ana, yorib yuboraman, вообще. Вообще, вообще. Xo'p. Bizda hozir kech tushyapti. Xo'p. Endi biz baliqlarimizni nima qilsak bo'lardi? Xo'p. Bizda nimalar bor edi yana? Hop. Bizda nima bor edi ekan? Ha, bor, nima bor, nima yo'q, bilmayman to'g'risi o'zim ham. Xo'p. Davom etamiz, davom etamiz. Xo'p, suv. Ha, voy, voy. Uzr, uzr, uzr. Buni olib qo'ysak-da, endi bir kerak bo'lib qoladi-da endi baribir. Xo'p, biz nima qursak bo'ladi ekan yana? Xo'p. Bu yoqda qurib bo'lmaydi ekan. Xo'p, buni ham bitta qursak. Xo'p, bundan qayerga qo'ysak bo'ladi? Buni olib turib, bu yerga qo'ysak bo'ladimikan? Bu yerga qo'yamiz. Xo'p. Okey. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Xo'p, endi bundan nima yasasak bo'lar ekan? Xo'p. Bitta ikkita narsalar yasasak bo'lar ekan. Xo'p. Akalar, shu yerda videomiz o'z nihoyasiga yetadi, chunki video cho'zilib ketsa ham, endi ja unaqa cho'zilib ketsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun to'y ashirasiz bo'lmaydi deganlaridek, video ham cho'zilib ketsa bo'lmay qoladi, akalar. Xo'p. Shu yerda videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Videomiz yoqqan bo'lsa, ozginagina like bosib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lishni unutmanglar. Bu yangi kanal, akalar. Xo'p, tezroq obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar, akalar. Sizlar bilan birga aytib, men Masters kanali. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha, joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, do'stlar.